2019-yil 14-maydan 15-may kuniga o'tar kechasi Samarqand viloyati Ishtixon tumani Chimqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini Chimqo'rg'on qishlog'ida yashab kelgan bir oilaning 5 nafar a'zosi o'ldirib ketilgani haqidagi xabar barchani larzaga solgan edi. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand viloyat sudida ushbu oila a'zolarini o'ldirishda ayblanayotgan 4 nafar shaxs ustidan sud jarayoni bo'lib o'tmoqda. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi tomonidan ko'rib chiqilayotgan bu jarayonlarga Ikrom Muslimov raislik qilmoqda. Sud jarayonida sudlanuvchilar G'olib Tashanov, Jahongir Usmonov, Shamsiddin Esonboyev, Habibulla Nurmonovga nisbatan ochilgan jinoyat ishi ko'rib chiqilmoqda. Barchaga ma'lumki, 2019-yil 14-maydan 15-mayga o'tar kechasi Samarqand viloyatining Ishtixon tumani Chimqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini Chimqo'rg'on qishlog'ida yashab kelgan oilaning 5 nafar a'zosi vahshiylarcha o'ldirilgandi. Bu ishni qilganlar marhumning uyidan 22 million so'm, 100 AQSh dollari va 600 ming so'mlik Samsung rusumli uyali aloqa telefonini bosqinchilik yo'li bilan qo'lga kiritishgan. Jinoyatni yashirish maqsadida sudlanuvchilar o'ldirilgan oilaning murdalarini ko'rpaga o'rashgan. Keyin jinoyat izini yo'qotish ilinjida uy egasining Damas rusumli avtomashinasiga joylashtirib, Qo'shrobot tumanidagi Oltin maydon fermer xo'jaligi hududidagi adirga avtomashinani boshqarib borib tashlab ketishgan. Eng achinarlisi bu qotillikning qurbonlari orasida hali voyaga yetmagan bolalar ham bor. Sud ishida ma'lum bo'lishicha sudlanuvchi va qotillikni reja qilgan kimsa G'olib Tashanov qonunga xilof ravishda narkotik moddalarni uyda yetishtirgan va saqlab kelganligi ham aniqlangan. Mazkur jinoyatlar yuzasidan sudlanuvchilarning va qo'shimcha guvohlarning ko'rsatmalari tinglandi. Bizga mana marhum Qonboyevning oilasiga birinchi. Yaxshi o'ylaydi, mehnatkash. Shu uzum tomorqasida uzum bilan fermerda ishchi bo'lib ishlagan. Mehnat qilib, mehnatini orqasidan shu kun ko'raydi. Eshitilgan guvohlar va sudga taqdim qilingan hujjatlarning dalolat berishicha, marhumning oilasi va sudlanuvchi Tashanovlar o'rtasida avvaldan kelishmovchilik bo'lgan. Sud jarayonida sudyalar mazkur holatlarga ham alohida e'tibor qaratdi. Aytib o'tish kerakki, dastlabki tergov jarayonlarida sudlanuvchilarga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi, 164-moddasi, 267-moddasi, 276-moddasida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikdagi ayblar qo'yilgan. Jarayonlar haqida biz sizga dasturlarimiz orqali xabar beramiz. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar.